Salom do'stlar, mashinani qizigani haqida savol berishdi. Issiq kunlarda, yozda, svetoforda, probka bo'lib qolgan paytda yoki o'sha davonga chiqishda avtomobilni qiziganda nima qilish kerak degan savol berishibdi. Unda eng asosan birinchi shu qiziganligini bilgan zahotingiz avtomobilni o'sha pechkani masalan konditsionerda ketadigan bo'lsangiz, konditsionerni o'chirish kerak. Konditsionerni o'chirib, pechkani yoqish kerak. O'sha mana qizil zonaga qo'yib turib pechkani yoqish kerak uni sirrazi. O'sha oynakka mana eng nimasi oynakka qo'yib turib, pechkani ishlatib yuborish kerak bu narsani. O'shanda avtomobildagi o'sha motor sistemasidagi suv aylanish ko'payib, sovish yaxshi bo'ladi. Endi jiddiy bir 5 minut, 10 minut o'zingiz isiganingiz bilan, shunday issiqda qiynalganingiz bilan avtomobilni motorini saqlab qolgan bo'lasiz. Agar shunday qilmasangiz, bu narsani keyin sizga katta talafot bo'ladi, motorda ancha ish chiqadi. Bu narsa keyin ancha pul bilan hal bo'ladi. O'shaning uchun har qanday avtomobilda ham shu holatni qilsangiz, avtomobilni datchigi joyiga tushadi. Undan keyin bemalol o'tib olgandan keyin motor sovigan holatda antifriz ko'riladi. Antifriz sabablari ko'p, uning qiziganligi, uni keyin ustaga borasiz, o'sha ustalar o'zlari yaxshilab ko'rib beradi. Siz shu holatni qilsangiz, o'sha birinchi yordam bo'ladi. Shunda albatta ancha kafolat beramiz, xudo xolasa, shu motorni qizishini oldini oladi.